Ramazon. Kim yemasa yozda, qishda g'amini. Qishda inasini. Ho! Gudga tiqdi, tog'amma qoldi. Ha, tog'ajon? Nima yaxshi o'qimayapsan? Ustozing telefon qildi hozir menga. Kitob olib bermasangiz, o'qiymanmi? Endi kitobingga men pul berishim kerak. Ishla. Maqsad pul bermaslikmi? Ha. Ha, topdim-ku. Endi o'zingdan ko'r. Suving yoqdaymi? Ha, yoqdak. Yoqday zo'r ketadi-da. Ha, hozir jir-jirra bo'ladi. Ey, jiyan, biron bir dori topib kel, o'lib qolaman. Rossiyani Ogoya mahallasida bir dori bor ekan. U lekin qimmat ekan. Pulini qizig'i yo'q, olib kel, jiyan. Pul bermaysan a. Shunday chichirtiraman, berganingni bilmay qolasan. Yanga, tog'amga dori bering, qon og'riyapti ekan.